Zamanı ki ben bugün yaşadım, kriket görmeğe şuru kıldım ve daraynı hazır ki bu ilge cam cahani müstavarayan var edik ki Hindistaniye'de ve ben bunu takip edeyim ki Afganistan yakşı şatilge bozuk kıldı ve yakşı timlerini şikast verdi ve bu bahis böyle ki ben şu kriket görmeğimde idame versem ve alakam ziyad bese Maymana shahriga to'ligacha bir stadionda kriket yo'qdiki, bu yerga borib tamrin qilsa yoki bu yerga borib kriket o'ynasak, shu hozirdan biza men ko'p vaqt vega o'ynayman, bahotirki bu stadionga xohlayman yo'qdi va ba'zi vaqt boraman ko'chaga o'z amdivorlarim bilan boraman, kriket o'ynayman toki shu shavqim ki bor, o'shani idoma bersam va tamrinni idoma bersam. ورزش کرکت در از ورزش هایی که جهانی ده و خوشبختانه افغانستان هم بو ورزش که شامل ده و افغانستان کرکت تیمی هم جمله دن یخشی تیم لردن بو ورزش کرکت که حساب بلده و علاقه مندلاره باده که کرکت که بارسا تامین کسه و کرکت ملی تیمی که شامل بله بوینسه و خود جام جهانی بو ایلگه افغانستان Qaraganga yaxshi ravonda va yaxshi timlarni ham shikast bergan to'ligacha ikki musobaqa anjom bergan va ikkalasini ham yaxshi shaklga yelkan va o'sha umidlarini zinda qildi toki boshqa marhalalarga ham borsa va kriket yaxshi shaklda bo'zi qilsa va ro'yasini ko'tarsa. Afg'oniston timiga men ko'proq Roshidxonni sevaman va xotirki Roshidxon ajumla jumladan behtarin bolar dunyoga sobit bo'ladi va Roshidxon jumlada spin bolar bo'lib va u beting ham qila oladi va bu uchun men Roshidxonni ko'p sevaman va aloqamandlari ham Roshidxonga ko'pdi dunyoga va Afg'oniston ichiga ham aloqamandlari ziyodda va shu jom jahoniga ham Roshidxon kapitanlik qiladi Afg'oniston kriket timini va yaxshi shaklda ham bajargandi kapitanlik va Afg'onistondan tashqa boshqa yaxshi playerlar yoki o'ynayotganlar bordiki uni yonidan men Virat Kohli degan bir kishiniki yaxshi kriketardi va beting qiladi uni ko'p sevaman u kriketda Hindistonga ishlaydi